o'n ikki yoshli o'g'lim savol berib qoldi xudoga murojaat qilganda sen deyish kerakmi yoki siz debmi men sen deb murojaat qilgin chunki u hammaning do'sti degan edim o'g'lim bu allohga nisbatan hurmatsizlik emasmi deb so'radi shu vaziyatda shayx janoblari qanday javob bergan bo'lardilar haqiqatda barcha mo'min musulmon xalqlarning tillarida alloh taologa sen deb murojaat qilinadi bu murojaatni sen deb qilinishi arab tilining xususiyatiga bog'liq arab tilida siz deyilsa ko'pchilikni ifoda etib qoladi alloh esa yagona allohga shirk keltirish har bir sohada hatto uni ba'zi bir alomatlari ham bo'lmasligi qattiq ta'kidlangan allohga siz deb murojaat qilsayu yakka yolg'iz o'zini niyat qilsa ham bo'laverar edi lekin hatto o'sha şey, lafzda ham shu narsa bo'lmasin degan ma'noda anta sen so'zi allohga nisbatan ishlatilishi islom odoblaridan bo'lib qolgan mana shu ma'noda barcha musulmon xalqlar nafaqat biz o'zbeklar balki barcha musulmon xalqlar alloh taologa sen deb murojaat qiladi bu odobsizlik emas balki ollohning tavhidini yana ham chuqurroq teranroq ifoda qilish uchun odob yuzasidan shundoq qilinadi buni hammamiz bilishimiz farzandlarimizga ham o'rgatishimiz kerak ko'pchilik musulmonlar bu savolni takror takror beradilar mana ma'nosi aytildi alloh subhanahu va taolo bu javobni yaxshi tushunib unga amal qilib borishimizni nasib etsin